Voy, o'g'lim, mana shu mashinani aytyapti o'zim. Yuring, ichini ko'rib narxini so'raymiz, ana. Mag'rur qadam tashlab yuraman dunyoda eng tabarruk. Mana bularni qara. Ota bola Jigulini sotib, inomarka qatoriga adashib kirib qolishdi-da. Matiz qatorini ko'rib so'ramizmi? Otalari ham hozir bularni men o'zim boplayman. Kelinglar, kelinglar. Ko'ringlar mashinani. Mashina bizga yoqdi. Narxi nechi pul ekan buni? Pulinglar naqd bo'lsa, sizga 25 ming. Boplayapti-yu. A qo'ymaydi o'zi bu. A bu mashinangizni yangisini narxi salonda 42 ming ku, uni ustiga 5 пробег deb yozib qo'yibsizlar. Yili ham yangi ekan. Nimaga bizga bu mashinani narxini 25 ming deyapsiz, ukam? Erki, labzi bilan erki. 25 ming shtirsani hozir nomingizga оформить qilib beraman. Ishqilib hozir notariusga borsin. Labzingizdan qaytib qolmaysiz, ukam. Mashina purishli bitta gapiradi. Ketdimi notariusga? O'g'lim, zaklatni ber. Ukam, siz bilan mana shu mashina 25 mingga baraka. Aka, biz zakilar barakasini bersin. Bir soatdan keyin ancha ko'chadagi notariusga ko'rishamiz bo'lmasa. Bo'ldi bo'lmasa, bir soatdan keyin o'sha notariusda ko'rishamiz. Ha aytgancha, pulni naqd qilib olarsizlar. Просто mashina qarzga sotmaymiz-da. Bo'ldi aka, naqd qilib olamiz. Bo'lmasa bir soatdan keyin ko'rishamiz. Mayli. Xudo xolisa yaxshi mashina oldi va'da. Ha, yaxshi bo'ladi. Xudo xolisa ba'zan haydaysiz. Endi chatoq bo'ldi bu yog'i. Hali notariusda nima gap, nima so'z. Bularning ahvolini notariusga borganda ko'ramiz. Yurlaring ketdi.